qilmasam bunday. Andijondan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz qora Nexia 3. 230 ming yurgan. Qora avtomatlishkalari, pultlari, antiradarlari, mexanika ikkinchi pozitsiya yili necha dedingiz? 2020 230 ming yurgan. Aka bu banki bor, banki 230 ming yurgan dediz ha? Yiliga nisbatan vobshe ko'pmi? Hali hamma 5-6 yillik mashinaga ham ozgina probeg deb chiqadi, sizga 230 ming. Qaytarmaganmiz. Qaytarmaganmizdek. Ololida. Buni kraskasi qayerlarida? Kraska hamma yo'l toza. Top toza. Xo'p, gazi ham bor. Gazi ham. 4-chi pakalini. Buni narxini necha pul deymiz endi? 3.5 ming. 3.5 so'rayapsiz, undan tashqari banki bor. Necha puldan necha yil to'laydi? 3.5 ming to'laydi. 5 oy to'lab qo'yganmiz. Asfotimizni bersiz, sotib olamiz. Necha puldan to'laydi o'sha? 177. 177 dollardanmi? Oyga. Telefon raqam bering. 90lik. 90lik. 146 10 39. 146 10 39. Savdingizni bersang aka. Demak 2020 230 ming yurgan kraska toza, gazi 4-chi paketini krediti bor ekan. Kimgadir ma'qul kelsa telefon qilib bog'lana olasizlar. Keyingi ko'rsatadigan mashinamiz Nexia 3 ning avtomat korobkasi. Xo'p, 2022-yil ishlab chiqarilgan, 75 ming probegda mashina. Xo'p, shuni ko'rib chiqamiz endi. Oldi amisovkalar o'zgartirib qo'yilgan. Mejigar pulti bor ekan mashinani, balonlari. O'zingizlar baho berasizlar. Orqasidan bitta yengil ko'raylikchi. Moka poka qilishmadi. Shunday chang, kir yurib turgan joydan, minib turgan joydan olib chiqishdi bozorga. Maxsus tayyorlashmabdi. Bilmadim endi hozir egalaridan ma'lumot olamiz. Endi oldiga o'tirib olib, orqalari mana. Tonirovkalar tortib qo'yish ruxsati bormi aka buni? Ruxsat bor, 1 yilgacha. 1 yilgacha bor. 4-chi paketning gazi bor ekan. 75 ming dedingizmi buni? 55 ming. Ha, 55 ming. Ko'ringan bo'lsa sizlarga ham agar. Buni kraskasi qanaqa aka? Kraskasi o'ta ko'rib chiqdi ketdi. Kapotining uchida bor, qolgan joyi toza. Qolgan joyi toza. Qayerda mashinasi aka bu? Marhamat. Hujjatlarda joy. Hamma yo'q, joy o'zimiz nomimizda. O'zining egalaridan. O'zimiz nomimizda. Ha. Narxini yaqin qilib necha pul deysan endi buni? 11 ming. 11 ming aytilish kelishlardan joyi bor. Necha pul so'radi bugun? So'radim birortasi. Ha, so'radim. Hech qo'ra boshlamaslar. 1400 dedi. 1400 bermaysiz. Nomeringizni ayting. 95lik. 95lik. 173. 173. 7880. 7880. Telefon qilish orada qiziqqanlar. Savdingizni bersa. Andijondan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Nexia 3 2018-yil ishlab chiqarilgan, 191 ming probegda, 4-chi pozitsiya avtomat korobka mashina. Shuni ko'rib tanishib chiqamiz. Menga ma'qul kelib qolsa telefon qilib bog'lansalaringiz bo'ladi. Metan gaz bilan jihozlangan mashina. Kondisionerlari, obyezlari ham yo'q joyida. Xo'p, 191 ming yurgan mashinani aka motor xatovi yaxshimi? Xarajat yo'qmi, xudo xolasa. Iskalarga e'tibor berasizlar. Xo'p, salonda chexol poliklari bor. 191 ming yurgan. Kraskasi qayerlarida aka? Mana ikkosin ustida bor. Ikkita eshikda. Qanaqasi bor aka? Petnosi bor. 2-3 ta undan tashqari petnosi bor. Mana orqadan ko'rinishi. Aka narxini narxi 86 dan kecha pichana qilib beramiz aka. Demak 86 dan yana o'tib beriladigan joyi bor. Ha, aka. O'tib beramiz aka. Nomeringizni ayting, bog'lanishu. 28li aka. 833 66 60 aka. Mana shu nomerga telefon qilish orada. Ha, screenshot qilib olasizlar, kunduzda aloqaga chiqa olasizlar. Aka savdingizni bersin. Sog' bo'ling. Nexia 2 ni probegi kamidan qaraganlar bo'lsa, mana shu ko'rib turgan mashinalarni egalari 75 ming yurgan deyapti. Endi shubha qilganlar kelib, kompyuterga solib, o'zi tekshirsa bo'ladi Nexia'larni ham. Bemalol tekshirib olaverasizlar. Xo'p. 2014 birka, 1.6 motor, metan gaz bilan jihozlangan. Aka kamchilik yo'q mashinada? Yo'q, deb 10 ta ustasi 10 o'yga ham ko'rsatib olaveradi. Vo ana. Balon holatlari zo'r. Libo ustingizga libo joyda tekshirtirib olaverasizlar. Ijolatchilik joyi yo'q. Xo'p, 75 ming yurgan 2014. Xo'p, prostoy salon ekan oma. Shu yerlarga lyuks konditsioner olib qolsa, sразу narxiga 500 qo'shilsa-ki. Kraska qanaqa aka?
Top toza. Kraska toza. 75 ming ekan. 14 1.6. Xo'p, e'tibor bersanglar, orqada anaqalari ham yo'q ekan, nima deydi? Flexi ham yo'q orqada. Xo'p, narxini aka bularini yopishtirib aytaylik. 7.5 ni beraman. 7.5 kami bor kelishiladi. Shunaqami? Bozor necha pul so'rayapti aka? Qilyapti, har xil. Nomeringizni ayting. 90 lik. 758. 758. 2277. 22. 77. 77 ga telefon qilish orada. Sog'da yozib bersin. Hujjatda boshqada muammo yo'qmi? Yo'q, onam nomida. Qayerda mashinasi? Izboskan Andijon. Izboskan Andijon mashinasi. Hujjatda muammo yo'q. Tushunsin. Ko'rgan bilganlar, topganlar. Do'stlar, navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2020 deyilayotgan Nexia 3. Chiroyli o'sentishkalar qo'yib qo'yishibdi, hammas mashinaga yarashibdi, fikrlarini yozib qoldilar. Yarashganmi, yarashmaganmi? Xo'p, probega kraskasi qanaqa buni? Karnizda petno. Karnizda petno bor, qolgan joyi toza. Probeg qancha oldi? 48 ming yurgan. Bu mexanikami, avtomatmi? Mexanika. Gaz yo'q, benzinda. Necha pul so'rayapsizlar? 9 kami bor. Bozor necha pul berdi? 9 kami bor, aka, endi so'rashib olaveradi. Nomeringizni ayting. 91. 91lik. 479. 32 10. 12. 32 12. Telefon qilaverasizlar, qiziqarlar. Xo'p, diskasi qiziqarli ekan, baloni qiziqarli emas ekan, lekin kishiga bitta balon bosib olasizlar, yengil. Xo'p, ekonomizeri bor, abezi bor, konteyneri bor, lekin gazi yo'q. Xo'p, kraskasi toza, faqat karnizda bor deyildi. Pulti bormi? Yo'q. Pulti yo'q. Pultini ham yechib oldingiz. Barib sotib yuboramiz deb yechib oldingiz ham aka pultini. Ha, qimmat kalonkasi bor. Qimmat. Uni yechib olmadinglar uni. Xo'p, mo pul qo'yishgan ekan mana oldin. Hop, ancha oldin yechib olib to'ma. Xo'p, mexanika korobka 48 ming yurgan. Chiroyli qarab, yuvib tozalab, chiroyli qilib olib chiqishib to'ma. Hali urinib ketmagan bir xilgi mashinalarga o'xshab. Mana bu yo'llar. Benzinda mashina. Qayerda mashinasi aka bu? Shaharda mashinasi. Kamchilik yo'q, xudo xolasa. Akkumulyator yangi bo'lgan. Akkumulyator qo'yib qo'yilibdi. Qiziqqanlar aloqa chiqa olasizlar. 9 mingdan o'tib beriladigan joyi bor. Nomeringizni bitta qaytarib qo'ying. 91 lik 479 32 12. 32 12. Do'stlar, navbatdagi ko'rsatuvchi mashinamiz Nexia 2 oppog'idan. Yili necha aka buni? Vo, ko'rsatamiz, yopib qo'ydingizlar. 1.6 mada, so'g'in qismida bu. Yurak. So'ng gibrid motor. Rasta 85 ta ot kuchi, prosto gidravlika. Gazometan. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? Yurgani 300 ming yurgan. Yili necha? 2012. 2012 300 ming yurgan. 4 ta balonga muhtoj mashina. Yo'q, yurib turaveradi aka. Qishgacha yuraveradi. 3 ta qo'yib olaman. Sizga yaxshi yurib turaveradi. To'g'risini aytamiz aka, biz vijdon qiynaladi. Xo'p, 2012 300 ming yurgan kraskasi? Kraskasi bor, 30% bor. 30% bor, ha? Motor qada o'y sozmi, hamma yo'qmi? Hamma yo'q soz, umuman chiqmaydi yo'q aka. Xo'p, nomeringizni ayting. 99 lik. 99 lik. 696. 696. 88 68. 88 68 ga telefon qilish orada. Yana bittasi bor. Bunga cho'qmasanglar. 90 lik. Aha. 626. Aha. 88 68. Xo'p, buni chiqurlar salonda yo'q. Narxini ham aytib qo'ying, bularini. Bularini. 4.5 mingdan o'tib beraman. 4.5 mingdan yana o'tib berasiz. Ha. 4.5 mingdan o'tib beringlar, nomerlarni aytib o'tdik, telefon qilib bog'lana olasizlar. Salonni ko'rsatamiz. Ha. Bonusi ham bor. Obunachilarimga bonusi, hop, balon qo'yib berar ekan agar telefon qilsanglar, avtobozordan ko'rib turib qo'yamiz desanglar. Hop, yaxshi, salonlari chiroyli holatda ekan. Qimmat chiqib qo'yilgan. Zapas salon bor. Demak, mashinalarga ma'qul kelsa, telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotni olaverasizlar. Aka, sog'ingizni bersin. Charchamang. Do'stlar, navbatdagi ko'rsatuvchi mashinamiz 21 ga 22 deyilayotgan Nexia 3 stalnoy svetidan 28 ming probegda 4-chi paysi avtomat korobka. Kraskalari toza deb mana shu ma'lumotlar egalari aytib qo'yishibdi. Xo'p, balonlari yaxshi holatda. Xo'p, salonda chexol poliglari bor, avtomat korobka 28 ming yurgan. Kamchilik yo'qmi aka bunda? Haydashga tayyor. Stalnoy kraska toza deyilyapti. Benzinda ekan mashina. Benzinda ekan. Ochiga nechta so'rayapsiz bunga? Bularini yopishtirib 1200 deb beramiz. 1200 kami bor. Bozor necha pul beryapti?
92 93 beryapti bermayapsiz. Pochta berasiz. Nomeringizni ayting. Mana shuni bera olayapman. Xo'p, 97lik 100, ha shumi? 019 1001. Telefon qila olasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Do'stlar, navbatdagi ko'rsatuvchi mashinamiz Nexia 3 ni qorasidan 2020-yil ishlab chiqarilgan 58 000 probegda. Xo'p, balonlari yaxshi, yangi holatda. Mashinada metan gaz bor. Kondisioner, ABS, hammasi joy-joyida turibdi. 58 000 yurgan 2020. Ikkinchi paysa mexanika korobka. Xo'p, kraska praskalarini hozir bilib bir qator tanishamiz endi. Salonlari ham yo'g'radni, faqat rezina polis olib qo'yibdi, qo'ygan ham yo'g'radni holatda turibdi. Gazi 90 tali metan gaz. Kraskasi qanaqa aka buni? Top toza. Qayerda? Qilinmagan, mana ozgina kosmetikasi bor. Atay qo'ygan joy toza. Nech pul so'rayapsiz narxini yopishtirib bo'larini? 9200 dan jinday o'tib beraman. 9200 dan o'tib beriladigan joy bor. Xo'p, savdosi qanaqa bo'lyapti? Birortasi pul berdimi aka? Hali. Boshda pul so'rab pul berdi aka. Nech pul berdi mashina boshqa? 650 berdi, 8000. 8650 ga bermayapsiz. Qo'shib so'rasa berasiz. Qo'shib beraman. Nomeringizni ayting. 91 477 1140. 1140 ga telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumotni olishadi. Do'stlar, navbatdagi ko'rsatuvchi mashinamiz 2014-yil ishlab chiqarilgan 412 000 dedingizmi? 412 000 probelik Nexia 2 motor hadovoylar qanaqa aka bu mashinada? Motor hadovoy yaxshi deng. 1.6 lüks kondisioner 2014. Ishlayaptimi kondisionerlari? Kondisionerlari ishlaydi, shu radiatori yo'q. Radiatori yo'q. Rasvot yo'q motoringizda? Yo'q. Kirasi qayerlaringizda? Kirasi kapot bilan 10 kg. Kapot 10 kg, ikkita detalli. Qo'ygan joy tozami? Balon yaxshi. Mana salom. Kamchilik yo'q deyapsiz, xudo xolasa. Mana kosmetik kosmetika joylari. Nech pul so'rayapsiz yaqin qilib? 5 kami bor deyapti. 5000 kami bor. 4.5 ga bermaysiz. Qo'shsa berasiz. Endi cho'tib qolsa beraveradi. Nomeringizni ayting. 97 lik 060 23 23. Telefon qilish orasizmi? Savdoz bersin aka. Do'stlar, navbatdagi ko'rsatuvchi mashinamiz qora Nexia 3. 4-chi paysa avtomat korobka 21-chi ishlab chiqarilgan. Ko'raveray aka. Xo'p, 2021 75 000 yurgan, kraska toza. Kraska toza. Narxini ham video avvalda aytib qo'yamiz. Mercedes Multirool, Malibu bar, gazlarigacha bor. Gaz qo'yilgan. Uchta tayyor. Salonda ancha-muncha navrodlari bor. E'tibor bersanglar, multimediali Mercedes Rool qo'yilgan, Malibu 2 bar qo'yilgan, Polix hop qo'yilgan, qolgan joylari rad holatda. Kraska ham top toza aka. Gazi metan. Bu ayiqchani sveti ham, mashinani svetiga padmas qora joylari bor aka. Xo'p. Nech pul aka endi buni? 10700 yozib qo'yibsiz. Kelishlar bersangiz kerak-ku. 10350 ga beramiz. 10350 ga beriladi. 350 ga beriladi. Aka, shu notarista pul sanaveradi, dokumentlari behijobat. Shu aytadigimiz. Buni faqat naqqa berasiz endi. Naqqa beramiz. Telefon raqamingizni bering. Telefon raqamingizni aytib boring aka. 91lik. 91lik. 480 480 0880. 0880 ga telefon qilib chaqirsinmi? Lo'li. Savdoingizni bersin. Do'stlar, navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2014-yilgi Nexia 2. Ko'rib tanishamiz endi sizlar bilan birga. Xo'p, Sonsi gibrid 85 ta ot kuchi, metan gazi, yurgani qancha? 197. 197 yurgan. Kraska qayerlarida? 30% bor. 30% kraska. Balon yaxshi, kobalt balon. Salon 4 ta elektron, chexollari, poliklari. Kamchilik yo'q, motor hadovi yaxshimi? Motor qilganmiz. Motor qilingandek. Buni nech pul deyapti narxini endi? Buni aka 5.5 yana telefon qilsa kelishtirib beriladigan joyi bor. Ha, kelishamiz. Telefon raqamingizni bering bog'lanish uchun. 90lik. 90lik 542 542 1022. 1022 telefon qilib o'zidan to'liq ma'lumotni olishadi. Bugun bermayotgan qanaqa bo'lyapti savdosi?
Bugün ne kadar dadil sağda olmadı mı? İç kere dedim. Üçte bir iki yedi, en çıkı oldu. Sağda izlersen. Tamam, çerçeve. Nabattek ortada yamaçlarımız 22.93 mi yürgen ne? Hop. Propan gaz bilan jihozlangan mashina, abeza konteyneri. Hozirgi motor hada o'zi zo'rmi? Hamma yo'q zo'r. Kamchilik yo'qmi? Faqat 1000 sa bo'ldi. Faqat 1000 sa bo'ldi. Kirasi qayerlarida? Kirasi to'g'ri, shayta nechchi? Nimasi bor? Miya tinasi bor, hozir. Aha, shu yerda. Kosmetika. Qo'ygan joy tozami? Hamma joy toza. Xo'p, baloningiz yumshoq balon. Pult, pult qo'yilgan ekan, pulti bor. O avtomat karobka 4-chi pozitsiya. Mashina eshitiraz ma'lumotlarini. Kamchilik yo'q deyapti, 22.93 ming yurgan. Narxi nech bo'ldi deyapsiz endi buni? 10800 kelishladigan joyi bor. Gazi 48 talikmi? 48 talik propan gaz. Xo'p, kamchilik yo'q deyapsiz. 10800 o'tib berasiz. 10800 o'tib beraman. Bermay ekansiz, qanaqa bo'lyapti savdosi? Hozir 10100, 10200 qilyapti hozir. Demak 10100 10200 tepasida kelishib berasiz. Ashna kelgan. Nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 905. 905. 4885. 4885. Sog'ingiz bo'lsin. Xo'p, sog' bo'ling aka. Xo'p, navbatda ko'rsatayotgan mashinamiz 1970 ming yurgan Nexia 3, 2-chi pozitsiya mexanika korobka, ABS, ABS konteyner ham yo'q joyda, benzindagi mashina. Xo'p. Hamnaqangi bo'lsa diskalar qo'yilgan. Diskiz nechilik aka? 3 yevro. 3 yevro? Nima farqi bor aka? Jipriz oling o'tiraman. Bismillah. Bilmadim, farqlar nima deydi? Mexanika. Endi biz mexanikani bilamiz, avtomatni bilamiz. Buni aka kirasiyasini toza deyapsiz. Narxini qancha dedingiz? 8700. 8700 dan o'tib berasiz. Yench qora. Bermay ekansiz, nech pul olyapti aka bugun? 81 ga beraman. 81 ga bermadingiz. Qo'shcha berasiz. Nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 403. 403. 2393. 2393. Sog'ingiz bo'lsin aka. Sog' bo'ling. Andijon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatayotgan mashinamiz Nexia 3, shuni ko'rib tanishib chiqamiz. Aka, yili nechchi buni? 18 bir qo'l magazindan olingan mashina. 18 bir qo'l minilgan mashina. Metan gaz bilan jihozlangan, konteynerlari bor. Ekonomizeri, abezlari ham yo'q, joy-joyida. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 100 ming bo'ldi. 100 ming yurgan 18. Avtomatmi, mexanikami? Mexanika. Mexanika 2-chi pozitsiya. 100% qolsa. Hop, pultlari bormi ejikar? Balon holatlari yaxshi. Salonlarni ham ko'rib chiqamiz mashinani. Albiyolar. Kiraska ham toza deydiz-a? Demak, gaz bor, kiraska toza. 2-chi pozitsiya mana 90 tami metan gazda. Xo'p. Probegini qancha deysiz aka? 100 ming bo'ldi. 100 ming yurgan. Demak, motor hadovi yaxshi. Hali ochilmagan motorlar. Umuman aybi yo'q. Narxi nech pul? Yaqin qilib bularini aytaylik. 8.5 kami bor, so'raveradi. 8.5 telefon qilib so'rashib olaveradi. Nomeringizni beramiz. 91lik. 91lik. 485. 485. 5155. 5155 ga telefon qilib, egalaridan to'liq ma'lumotini olaverasizlar. Toza mashina. Sir bo'lmasa mana bozor ham abit yaqinlashib qoldi. Bugun nech pul bermayapsiz? Nech pul qo'shsa berib yuborasiz buni endi? 8050 qildi. 850 ga bugun bermaysiz. Ozroq qo'shib so'rasa berib yuborasiz xolosa. Mashina 850 deydi. Demak, 850 ga berilmayapti. Ozroq qo'shganga beramiz deyapti. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Do'stlar, Nexia 3 ta 2018-yil ishlab chiqarilgan GK2 svetidan 2-chi pozitsiya mexanika korobka aka bu. 2-chi pozitsiya mexanika. Ekonomizer, ABS, metan gaz, konteyner ham yo'q joyda. Yurgani qancha bo'ldi buni? 211 ming yurgan 18-yilgi mashina. 4 ta archa balon taqishgan mashinaga. Pullari bor. Xo'p, mexanik chexol poliklari bor. Buni aka kraskasi qanaqa? Qaysi detal u? Kapot krilo. Ikkita detalida bor. Qolgan joyi toza deyilyapti. Mana orqasidan ko'rinishi mashinani. Motor hadovlari ham yaxshimi? Pulni nechun so'rayapsiz aka buni? 7700 dan o'tib beriladigan, kelishtiriladigan joyi bor. Mana bozor ham oxirlab qoldi. Bugun nech pul bo'ldi savdosi aka buni? Nech pul bermadingiz, nech pul qo'shsa berasiz?
7 tepasida beramiz. Nomer zoting. 99 437 12 12 telefon qila olasizlar qiziquvchilar bo'lsa agar. Ha, keldim men shu. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan Nexia 3 ni 4-payisi avtomatik korobkasi 2018-yil ishlab chiqarilgan, shuni ko'rib chiqamiz. Mashina 191 000 probeyda ekan. Kraskalari qanaqa aka buni? U yer berida chicha-picha bor deyilyapti. Xo'p, mashinada chexol poligi bor, 191 000 yurgan avtomatik korobka. Aka, motor xadovoy korobka yaxshimi? To'g'ri aka. Xarajat chiqim yo'q, ha? Yo'q. Orqada 90 tali metan gazlari 191 million 2018 qani narxini bilamiz mana shu mashinani. Agar mashinani o'zi yoki narx sizlarga ma'qul kelsa egalariga telefon qilib bog'lansalaringiz bo'ladi. Aka necha pul so'rayapsiz mashinaga? 8600 da o'tib beriladigan joyi bor, ha? Mashina nomeriga telefon qilish oradimi? 88li 833-66-60. Qidiruvchilar bo'lsa agar telefon qilib bog'lana olasizlar. Aka sir bo'lmasa bozor necha pul so'radi mashinangizni? Hali savdo bo'lmadi. Demak, narxlarini, nomerlarini aytib o'ting, qiziqqanlar bo'lsa agar telefon qilib bog'lana olasizlar.